Yorim ko'tarar osmon. Yetar manga bo'lar bu yerda freestyle hamon. Har tomonlama mani братуха larim bor. Bittasi bir, bittasi sochida tuki bor. Freestyle. Yana balaro. Yo, hormeli. Bizda yana очередной freestyle. Hammaga salom, kirib kelayotgan, Kirib kelgan. Ha, уже kirib kelgan. Уже kirib kelgan, Уже да, kirib да. kelgan, kirib kelayotgan. Endi bu montajga qaraymiz endi. Na, balki kirib kelayotgan Navro'z bayraminglar bilan. В общем, yo. В общем, yangi yil bilan 2026 hammaga omad olib kelsin, hammaga rivojlanish olib kelsin. Bugun qanaqadir noan'anaviy выпуск bo'ladi. Зритель lar bilan birga bu yerda ko'rib turganinglardek o'rtada bo'sh stul, bu har xil freestyle qilmoqchi bo'lgan bolalar shu yerda turishibdi. Ularning списка si bor. Freestyle qilishni biladigan ozgina mana men borman, yoradigan Aboke, Shakir, Shakil, Milimalimo, Yo. Shokir, вот и Java bizada shu yerda. Yey! Shokir. Ikki og'iz yangi yillar bilan shuni Joninglar sog' bo'lsin, bolalar omon bo'lsin. Nima gap kenaya? Nimaga osh bo'lsin. Ertaga osh bo'lsin. Tushunganlar tushunib oldi. Shunaqa. Demak, kelayotgan yangi yilda nima niyat qilgan bo'lsanglar, hammasiga erishinglar. Sizlar ham обязательно shunaqa zo'r proyektlarni boshlayapsizlar, gap bo'lishi mumkin emas. Belinglar baquvvat. Ertaga Xudo xolasa bitta SLS, tam McLaren, Ferrarilarda yuringlar shaharda Xudo xolasa. Xudo xolasa. Freestyle'larni o'sha eshiklarni ochib, chiroyli съёмка lar qilib. Плюс. Limit nima? So'kinish, po'kinish, balobatlar nima qilyapmiz? Limit yo'q, bilganimizni qilyapmiz. Freestyle o'zi umuman olib qaraganda kontrol qilib bo'lmaydigan narsa. Shunaqa. Любой narsa chiqib ketaveradi. Mana Shunaqa. qanchalik hayotda samimiy yaxshi inson bo'lsa ham bir xil jinnig'in narsalar chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun 100%. keyin freestyledan chiqib ko'chada вообще dabdala bo'ldi ekan bo'ladigan gap bo'lmasin Hech degan hali umiddamiz. зритель lar bilan unaqa qilmagandik, shuning uchun ham ko'pchilik bilmaydi. Biz bir yo isqirt bolalarmiz. Ozgina mana shu ichimizda bor deb bu narsa. Ya, o'zing uchun javob ber. Endi o'zing uchun javob ber. Men freestyle qila olmasam sразу so'kishni boshlayman. Shunga aybga buyurmaysizlar, Da, to'g'ri iflos qabul bolalar qilasizlar. bor, и toza iflos bolalar bor. To'g'rimi, Shokir? Легально, налоговый dan registratsiya qilib o'tgan Javani bolalar. aytib ketaylik. Java kelganing uchun rahmat, ukajonim. Давай Javani muxlislari ko'p. Java вообще Rahmat, уже rahmat. konsertga tayyor turgan iste'dodli bizani ijodkorimiz. O'zi menimcha hamma odamni Noan'anaviy. o'zi menimcha hamma odam ichida baribir kichkina shaytonchasi borda. O'shalarni sal-sal ishlatib turamizda, endi xafa bo'lmaysizlar. Gap yo'q. Shirin минусовка lar bo'lsa Shirin bo'ldi. mana. Kechqurun ovqatlarni yeb o'tirdim. Man tushunmayapman nega manadim-man. Nafaslarim chiqib dabdalam bo'libman. O'tiribman. 24 soat yangi yildan keyin polisor va piramid ichimda. Voy, Har voy. tomonlama ichimda bo'ron, ichimda to'rmon, lekin nimadirlar hamma bu Olivier dabdalasi chiqur. Maynasi ham 10 kilo. 10 kilo. Maynasi ham 10 kilo. 10 kilo. Maynasi ham 10 kilo. Voy qor bobo, voy qor bobo, bormi sizda mizim bor bobo? Voy keling bizaga ozgina bering. Ertalab tualetda zo'r bo'ladi bobo. Har минусовка tugaganda bitta olqishli bo'lib qolsa, hech narsa bo'lmaydi. Плюс, Hozir плюс, ular плюс, o'ylashyapti, типа oddiy narsa. Bir bola gapirishyapti, bu yerda miyani qizish darajasi 300% ko'proq. Hozir boshimizdan ushlagan odam anaqa, отвечаю, tuxum olasan, toq qilasan, bitta особенно mana bu сковородка da shaq qilib ketadi bitta. Сковородка nga tuxumim dedi. Yangi yil to'g'risida hozir rep qilmoqchi bo'ldi bu bolalar. Yig'ilimizni bugun freestyle'da. Зритель lar shu yerda hozir поддержка beryapti boyatdan beri bizaga. Eshitilyapti hozir fonda. Orasida bitta talantливый bolalar. Ular ham hozir o'tirib mashqga sekin freestyle boshlaydi biza bilan birga. Qo'rqmanglar. Gapiringlar Umuman nimaga? Qo'rqmanglar. Hayotda вообще umuman qo'rqmanglar. Qo'rqmagin. Bu yerda umuman qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar. Umuman qo'rqmanglar. Umuman qo'rqmanglar, charchamanglar, ishinglarni qilinglar. Ertaga o'ylanglar nima bo'ladi, hammasi qo'linglarda, qo'linglarda. Mana oldin qandim yo'linglarda. Har xil to'g'ri yo'linglarda, hammasi bu qo'linglarda. Bilmayman, hozir man hayronman. Oxirgi payt taksida asabga o'ynayotgan narsa bu bitta narsa: hidlar. Hidlar. Iltimos, cho'milib yuringlar, iltimos, мойка ga olib borib, chunki xizmat bo'lyapti o'zinglarga o'xshagan odamlarga. Manga baribir, kerak bo'lsa bor akapella. Minus tugaganda bosib yuboramiz kartellaga o'xshatib. Mamita aytadi bor durman. Hozir BYDda keldim, bu yerda конкретный bor fan. Okamga aytdim: "Братуха, чаевой ga 50 ming, mana sizga beraman, qilib oling сухой tuman." Man hozir uyqudan turib kelyapman-da. Ha, yo'q. Manga qaratilib gapirildi hozir shu gaplar. Ha, birga uxladinglarmi bugun? Shunaqa. Birga uxlab kelishdi. Shu yerda Gollivud bo'lib ketdi, u tekis joyda tinchlik. Freestyle'lar ajali Xumokani chaqirmoqchiman. Humo aka, yaxshi keldingizmi? Assalomu Tinchmisiz? alaykum. Xudoga Naushniklarni taqing, yangi yillar bilan. Ura, Humo aka bo'ldi. Assalomu alaykum. Qaysi to'yxonadan keldingiz? Bizda anaqa ko'chani supurib yurgan opalar yo'qdi, lekin mana shu kamerachilarga ham bag'ishlab yuborsa bo'ladi. Sizga ham qiyin, sizga ham oson emas. O'ziz kelasizmi yo kolonkangiz bilan kelasizmi deb qo'rqib, menga anaqa оборудование qilib qo'ydi endi. Bo'laveradi aka. Man buni olib ketsam o'zim bilan bo'ladimi? Bo'lmaydi, Mumkin. bo'lmaydi. Yo'q, просто Java taqqan очки deb yuraman. Undan ustiga qo'yib qo'yaman. Java taqqan bint olib ketsak bo'ladi. Bunaqa Taqib olsang, san ham Java bo'lib yurasan. Bunaqa javobga tayyor emassizlar ekan. 皆さんこんにちは。私の名前はフモ。今はフリースタイルをしている。みんな頑張っている。 I wonder if you know I'm beating to Tokyo. It's a city that you're ready, you're just ready, 'cause you know, just in Tokyo. Welcome Tokyo. Just in Tokyo. Yeah, welcome Tokyo. Java aka, qalay bo'lyapti harakatlar? Mana Toshkentga kelib oldik. Bir o'tiraylik studiyada, kelinglar bitta-bitta. Ey, Farg'ona tong otguncha. Ey, Farg'ona tong otguncha. Boraman. Bitta o'zim boraman. Hech kimsiz boraman. Keling, keling. Bitta o'zim boraman. Keling, keling. Sizda bormi u? Bormi u? Bitta bormi u? Topamiz, topamiz. Boraman. Bitta topsiz boraman. Topamiz. Voy voy, man ham boraman unda. Hamma aytadi bor bu kimyo, yeah. Yuzim yopilganman xuddi mumiyo. Har tomonlama replarim u yoq bu yoq. Konsertlarda yondiraman hamma yomon jaba jaba. Ovozlar ko'taradi bota hammada jaba. Jaba, jaba. Tomonlama yon desa bitta yo'tal voli. Endi bor toza jaba jaba. Jaba, jaba. Tomonlama bosadi xudoki. Lekin yechib olib turganlar перекур. Перекур. Manga aytadi teshib yoz перекур. Shokir, man bu брат, taniysanmi? Yo'q. Taniysanmi? Maska yechilganda mo'jizami? Hammadan ham ko'ra manga вообще mazza. Chunki ko'chada yuraman, hech kim bilmaydi. Oddiy odamman, ko'chalarda yuraman. Yuraman, yuraman. Avtobusdami yoki bozordami yuraman. Yuraman. Sizni lekin hamma biladi. Lekin mani hech kim bilmaydi. Bilmaydi. Sizni kimligingizni biladi. Biladi. Ochiq. Lekin mani hech kim bilmaydi. Yuzim yo'q. Yo'q, bu oddiy ijodiy fint, sanga kerak bint. Aka, yurdik biz Farg'onani ko'chalarida. Ko'chalarida. Aylandik rosa, звезда larni ushlab to'yxonalarda, to'yxonalarda, To'yxonalarda. Azobladik ko'chadagi xolalarni. Internetdagi xo'rzivichilarni. Hamma azoblanib ketdi bu freestyle'larni. Yeah, ey. Aka, atta o'zi vaziyat bo'lgan boshqacha. Erta odamlar kommentlar yozadi negativlar manga, lekin hech narsaga qaramasdan yo'lda ketdim mana yerda o'tirib sizlar bilan birga bitta davrada, keng davrada, keng keng davrada. Ey. Har tomonlama bu yorim ko'tarar osmon. Yetar manga bo'lar bu yerda freestyle hamon. Har tomonlama mani братуха larim bor. Bittasi bir, bittasi sochida tuki bor. Hammasi hazil. Yeah. Hammasi Hammasi hazil. hazil. Da. Hozir aytganlarim hammasi hazil. Hammasi hazil. Hammasi hazil. Hozir aytganlarimning hammasi hazil. Alo jonim, biz san bilan ajrashamiz. Hammasi hazil. Hammasi hazil. Зарплата ni ko'tarishdan premiya berishadi. Hammasi hazil. Hammasi hazil. Ertadan oylikni 10 millionga oshiramiz. Hammasi hazil. Hammasi hazil. Yangi yil bilan. Kecha men hamma qizlarni o'rab tashladim, vashi eplamadim men. Hammasi hazil. Hammasi hazil. Vuy, Shokira sochi paydo bo'lib qolibdi. Hammasi hazil. Hammasi hazil. Xumokan rapni yorib tashlayapti. Bugun nomer 1 freestyle bo'lgan, ha? Hammasi hazil. Yo. Rost gap. Rost gap. Mana bo'ydoqlik haqida aytib aka sizni uylantirvordim. Bo'ydoqlik jonga tegdi. Mana 4 kishi yana to'plandi. Java aka trek chiqaribdi, uylangisi kelyapti. Mana aslida uylangim kelmayapti. Nimaga? U prosta takka chiqardim u qo'shuni. Aslida uylangim kelmayapti. Nimaga? O'rangan qiz kerak, o'zimga o'xshagan. Bintli. Ya, mana yorim Bentley. Nima, balo bugun eng kompetent insonni diktatsiyaga nimadir bo'ldi desam? Eyeliner taqyapman. Alo, kutiladi, shuncha kutila qachon bo'ldi. Mana shu kuni biz freestyle yozyapmiz. Всё deb borib eyeliner taqib. Menimcha nabarot, artikulatsiyani kuchliroq qiladi, bilasizmi? Ну, yechgandan keyin. Yo'q, o'zida, chunki yechgandan keyin hamma artikulatsiyasi kuchliroq bo'libdi. Xayrlashamizmi, o'yin davom ettiramiz? Yo'q, rostdan. Mana shunaqa narsa qilamiz. Don Ziki birgacha bitta o'ynaymiz. Agar yutsangiz, yana bitta raund qolasiz. Yutqizsiz, keyingi odam chaqiramiz. Tayyormisiz? Birgacha. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Eh. Olqishlar! Xumoraga ham chiqarib qo'yamiz. Huvo! Qolgan freestyle-larni Instagramda kutib qolamiz unda. Bo'ldi. Bosing. Sizlar shunaqa deb o'ylaysizlar, lekin javob beraman gapimga. Don Ziki hamma narsani hal qiladi. GAI xodimi bo'ladimi? Oy, nima kulasizlar? Palasadan o'tib to'xtadim. Endi polvon yozishlari kerak. Okamni turman, mana u tandilar hamda, tushundingiz? Mana shunaqa tipa, ha, brat, tam o'g'lim eshitadi, tudostadi bo'ldi. Keyin aka deyapman, mana shunaqa narsa, men 100% vinovatman, tushunmayman. Endi bir safar kechirib qo'ying. Hamma yolg'on endi kimga aytsam ekan. Boshlagan. Qo'yib bermabdi. Xo'p, aka yozib yubora qoling yoki deyapman, bitta Don Ziki o'ynab olamiz. Keyin ko'rib birgacha o'ynaymiz, yutsam ketdim deyapman. Qotyaptilar deb kulib qarab. Ya'ni qo'lga bunaqa qani deb 1 2 Chetdan ko'rgan odam hayron-da. Ketdim. Ketdim. Отвечаю. O'sha bratga chapek chalib qo'ydi, brat. Rahmat. Murodjon aka, Oybek, Choroqqa hayotimda 80% muammolarni mana shu Don Ziki hal qilib beradi. Nima yeyishni bilmasangiz, qayerga borishni bilmasangiz, kim bilan ko'rishishni bilmasangiz, mana shu Don Ziki uylanmasang ham Don Ziki hal qiladi. Mehmonimiz spisk bo'yicha bizda Ustim bor. Ustim shotdami? Kamering telefoningizdan bitta telefon qo'ying deb, по-моему, telefonlarning batareykasi o'tirgan, o'sha shu kelmaganlar. Lan nisho? Da nicho, lekin ularning sheriklari shotda-yu. Ha, yo'q, kim? Dilshod aka. Sambo Fairchanger dodasi, Dolani dodasi. Ey, yo'q, diskalari, ey, yo'q, diskalari, bir tuta. Ey, yo'q, diskalarni diski, niski. Diski yo'q edi o'tda lekin. Ey, paxan qizil Jigulida mashinaga shashka qilgan ekanda, ha? Yo'q, qani bitta bola ekanmiz. Kvartet bilan birga freestyle qilamiz deb o'ylaganimizda siz ketib qoluvdingiz. Ya, ketib qoluvdingiz. Safardan qaytdingiz, shunisi zo'r bo'ldi. Rosa yozdim, hammaga yozib chiqdim. Mani chaqiringlar, mani chaqiringlar. Tirik legenda. Tirik legenda. Okey, melodичныйroq narsa qo'yaylik. Melodichniy. Yo'q, nima qilasan? Melodik anaqa replar bo'ladi-yu, hip-hop sifat. Yo, o'zi qorningiz to'qmi? Agar bo'lsa qorningiz to'q, ustasiga farqi yo'q. Yo, ladies and gentlemen, salom. Xullas kalom, mana chaqirishdi bolalar, yaxshilik bo'lyapti, sekin asta ketyapti. Qorni ochyapti, yo ochmayapti, лирический muzika so'rayapti. Okamlar shotda, hamma shotda, botda, o'tda, botda nima bo'lganidan sekin asta sekinlik bilan aka siz ham boshlang, iltimos Mana ketdi, mana shetdaman. Yoshlikda bo'tda sekin yig'ganda bor axlat. Hamma aytadi bor-ku bu malda plakatlar, lekin men basharamga qarab, men bu oynaga boshqacha sochimni tarab, o'sha payt bo'lardi, lekin bunga qarab men bitta sekin aytadi bo'tda sirena do'stim sizga yoshligimiz uchun rahmat. O, rahmat deganingizga rahmat. Jindaldan harakat qilganmiz o'sha payt, lekin bizda hayt bo'lgan paytda endi haterlar yo'q edi, YouTube, YouTube, unaqa Instagram odam bemalol ijod qilardi, kommentariyalarga qaramasdan o'zini o'zi o'ylardi, ijodini qilardi, lekin baribir bo'lardi zapret. Shunaqa qilib yo'q bo'lib ketdi kvartira. Давай, брат. Avtoritet, kvartet, avtoritet, kvartet, avtoritet, kvartet, avtoritet. Shunaqa mentalitet. Yor vorasiz, umuman qofiyani qatdan olasiz. Ay, buni men bilmayman, lekin kameradan ko'rganlar aytadi, narkoman. Oylik yo'l chiptalarini sotib olish uchun 5 ta sabab bor. Yomon, yomon. Adajon nima deysiz? Uchta odam tushundi faqat. Uchta odam tushundi. Uchta qari odam tushundi. Kommentlarda hozir yozib yuboradi meni o'sha joyini, lekin bizadagi bilmadim endi. Xullas, kelmay qoladi bo'lgan. Kommentlarni o'qimaymiz, chunki kommentlarda achu. Hamma bir narsa gapirga bir narsa chachu. Nima bilmayman deb chich. Balki farqi yo'q, farqi yo'q. Lekin aytadi botda negativ, bratim anaqa bo'ladi, men bu kontent negativ. Basharingni to'g'rila, kal sochingni o'stir. Seni har tomonlama bo'ladi hitti dodir. Haligi mami aytadi, bratim opshi. Aka ko'rishganda bratim opshi. Olimadi rasmda tushishi. Voy mani ko'rdingsan tushingdan hali negativ yozganingdan tushunganingdan javob. Har bitta erkak kishida bo'ladi niqob, lekin bunaqasidan emas, normalniy niqob. Har tomonlama maskada aytadi xuddi siklop deb bitta ko'zi bilan qaraydi brat pozitiv, ha. Bitta ko'zi bilan qarar negativ, ha. Kvartetdagi bratimlar bilar har tomonlama botda bosganda ichadi bor aperitiv, brother. Umuman olganda hamma nima degandan qat'iy nazar yomonlik qilishdan qilamiz biz hazar. Chunki har bitta nima bo'lishini, yozishini, o'ylashini, bilishini bir o'ylab ko'rish kerak aytganlaridek, ha. Demak, ularni o'zida qayerdadir mashta, qanaqadir shay o'tirib olgan bitta, qanaqadir yomon odam o'zi biladi unda qalbida alam. Qalbida вообще ularga berish kerak вообще dam. Chunki uni xotini bermagan, ertalabdan uni nastroyi bo'lgan. Chunki o'shandan keyin reelsga kirib, haqiqiy ijod ketayotganda haytni Tinchgina dam ol. Tinchgina dam ol. Uyda uxlab dam ol. O'zingni miyangga dam ol. San bu turishda yurma. Ko'chalarda sasib yurma. Undan ko'ra borib dam ol. Boshingni qo'yib dam ol. Dam ol, dam ol. Rahmat sizlarga shunaqa pozitiv uchun. Har bitta odam boshqacha frazani gapirganda to'g'ri uchun. Haligi nima yozishni bilmasang, mana bu bitta knopka bor, qizartirib qo'y, like qo'yish uchun. Shokir красавчик. Ko'p gaplarni to'qma, лучше heytlarni o'qima. Dondozlikka o'ynamaymizmi? Yo endi davr yoshlarniki. Tuxum yetmaydi aka, kvartet bilan dondozlikka o'ynaymiz. Qarang, bitta просьба bor. Endi yosh bolamiz aka, o'sganmiz sizni. Bitta rasmga tushib oling. Behazil. Rasm hozir bitta minusovka qo'yib beradilar-da. Eng populyar bo'lgan qo'shig'ingizni shundoq ustiga aytib bering. Mani mashinamni doda, hozir shunaqasi moda, salonlari shinam, qitimircha mashina, навороченный такой, mashinam блатной, turishini qara super, kolonkalar sabuk, ништяк, mana чики, все, кто любит рэп, ну-ка поднимите руки, ну-ка поднимите руки, все, кто ценит рэп, фарами. Хрустальными магните, звуками сигнальными скажите. Колесами буксани, педали газа нажми. Эй, йоу, жми педали, быстро скорости набрали. По взлетной полосе едем в автомагистрали. Каскадерлага привет, вам базара нет. Сакалама, дискалама, дискалама, сакала. Сакалама, дискалама, дискалама, сакала. А на трасса пробка, налево движение. Xtimircha mashina, удобный положение. Gap bo'lishi mumkin emas. Katta rahmat. Ishinglarga rivoj, ishinglarga eng marda bel ulug' bo'lsin. Sen молодежь ga salom deyaptilar. Yoshingiz kattagani bilinib turibdi aka, ancha. Gap yo'q, gap yo'q. O'sha davrlarda shunaqa demagan ekansizda, qarang, kvartet hali ham bo'larmidi? Bizani братишка bor bitta. Javoh. Короче, uyaltirib tashlaymiz jigar sani maksimal. Попробуем. Bitta milli va ikkita javala. Bittasida maska, bittasida maska emas. Qizi yo'q, bu yoqda yo'q fantamas. Мои треки пули стреляют как FAMAS. It's all or nothing, lekin massa emas. Toshkent yer usti sadolari yozdi ulkan qanot. Oldin qanoat sahnani zabt etdi заход. Bu baxa кудесник, shovqin xuddi пароход. Bizda fiesta, sanda esa наход. Gapib ko'rgin mazasi, hardcore pastasi. Yoqolmaydi hammasi, psixodelik kastasi. Shaolin tosh tram, xadra chorsu ninjas. Mikrofonda psixopat, xuddi Sticky Fingers. Hammasi bor. Nima kerak? Mehr kerak, hammasi bor. Qilmagin tirim pirim, hammasi bor. Hamma kerak, mehr kerak. Hammasi bor. Hammasi bor, lekin yo'q. Har kun zulmatni dumi uzilmas. Har kun bolada tizim buzilmas. Har tun nima qilganini bilmas. Bir kun javob berasan. Sababin bilolmay hayron kezaman. Mikrofonga suv to'kib osmonga yetaman. Ikkinchi kupletda mani почерк imni ko'rasan. Toshkent yer osti sadolarini tanib olasan. Darmaya dangasa televizor dastur. Ofisga borib kiyib o'tirmaysanmi galstuk? Manga aytasan bu cho'nchagingda pul, bu addini chaqasi. Bitta Sardor bolalar originalni eshitinglar, original ham shu yerda Bahaka, Bahakani chaqiringlar. Bitta originalni eshitinglar. Bahaka. Bahaka, yeah. Bahaka, красава, Kayf. красава. Qaranglar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, so'zsizlar, sonlar yaxshi. Nosingizdan oling aka, nosingizdan oling. Nosdan bering. Javohga qarsanglar yana bir marta charchamasdan. И mana Bahakani tekstlarini hozir aytdi. Bahaka o'zlari shu yerda ekanlar. Так что Bahakaga отдельный salom. Gap yo'q, gap yo'q. Assalomu alaykum barchaga. Bugun keldik Archaga. Archa, archa, jon archa. Kelinglar hasharchaga. Da, yaxshimisizlar? Men Atrofingda aylanar 3 ta 4 ta itvatcha yurdi bizam bog'chada. You better watch how you talking and where you walking. Even your mama then this is mine is gone. But two dead bodies walking down to the street, two guns in my hand, two tears in your eye. You see it on my area, you want that hair, your blood on the face, all about you raining day. I'm in the car, listen to rap, and I'm going on party with my girlfriend. 'Cause she loves party, she loves funny, and she love my blackout with my body. 1, 2, 3, it's a like ABC. Cabbage hot air, don't play with me. I cannot allow such an excuse. And I'm in the title, that's the choice, motherfuckers. Но свой тащит сама пацан. И брезгаешь зеленью сам. Цвет доллар, зеленый препарат. И зимой, и летом этой штучки я рад. Сколько я кидаю на сване, живут люди. Помогает при знойной жаре и зимней стуже кем-то, что на свои извоюет нагана. Кем-то, что вонючий, да. Стал слива с видом маньяка, педофила, нехило с видом дебила, сунула рыло, пизду на форуме шлюх студила, попу фифе регулярно мыло, отмороженная горилла. Давайте проговорим про горилла. Кто пьет гориллу, тот не терпила. Какая разница, я здесь рифмую криво. Какая разница, я не гнилой. O'zbekiston go'zal go'sha. Go'shani avaylab asranglar. Chunki sizlarni ular vataninglar, vataninglar. O'zbekiston mani vatanim. Vatanim. Shohista esa mani xotinim. Birga yashaymiz уже 13 yil. Mani o'g'lim bilan qizim bor. Shukur. Все, ребята, я, по-моему, себя исчерпал. Спасибо вам большое, шоу. Люблю вас. Rahmat, Bax aka. Nosvoyni chayishga kerak bizga gorilla. G'arilla. Ey, ey. Gorilla. Nos chayishga kerak bo'lyapti. Bundoq qiling, bundoq qiling. Bundoq qiling, bundoq tiqing bo'lyapti. To'g'rilaveringlar. Молодец. Shu mana shu tiqishni o'rganaman unda. Abdurazzoq, yo'q. Rap battle'da birinchi o'rinni olgan. Qo'shiq aytganimda hamma tinglaydi mani. To'rimda turibdi kamera, yaratar bitta kadr. Kommentlarda yozadi yana bitta hitlar. Manga baribir, manga baribir. O'ng tomonimda ustozim, chap tomonimda Java. Yonimda legenda o'sha bu gajala. Mana juda o'g'adi nima darbala. O'zbek farzandi mana bu g'ururim. Salom alaykum ko'p malam joyda. Kibrlanmasdan yur oltin qo'yda. Soxta ulfatlarni yasayman loydan. Kerak bo'lsa qizlarni tortaman oydan. Oddiy bo'laman, oddiy bo'laman, ey. Oddiy bo'laman, oddiy bo'laman. Ismim Razzoq, emasman kazzob. Beraman azob, laqabim qassob. Razzoqqa man ovozingni teparoqdan kutuvdim, lekin bo'ta bas so'qman bitta sekinni pastdan bossa hammasida xuddiki hamma reperlar libosda tushunsan. Man bitta freestyle'dan bos, ay gazidan ham bos har tomonlama man, lekin ifloslarni ko'ruvdim millionta. Ey, ты им каждому просто по одной раздал. Ba'zi bir qizlar chiqadi internetga, repni o'rgataman. Qornimda kapalak deydimi, lekin ben o'rgataman. Lekin man lekin qilmayman orqalarim bilan reklamani yoqtirmayman. Jonim bo'tgani rep etishni o'rgataman senga o'qima. O'z rep bo'ta yaraladi bilgin qadrma. Nima gap ko'rsatadi Sardor akam, yonimda bu akam legenda bo'ladi bu hit. Man beraman azobdan dam, kayfiyatni ko'taraman man har dam. Yo'llarimni bosaman kerak biz bardam. Sizlar bilan jigarlar sog' bo'linglar har dam. Mani yo'nalishim emas hamdam. Mani hamdam. Sani yo'nalishim emas hamdam. Kela qol, mana bir bor kela qol. Kela qol. Mana oldimga kela qol. Kela qol. Uyalmagin kela qol. Kela qol. Baribir bir kun kelasan, nimaga o'zingni olasan? Mana hozir kela qol. Kela qol. Mana vasheta ola qol. Ey, yaxshi qiz, yaxshi qiz uni oldiga kela qol. Judayam chiroyli yuzi axir bilasan, yuzini ochsa ko'rasan, lekin buni hech kimga aytmaysan. Birgalikda ko'rishasizlar, parklarga birgalikda aylanasizlar. Bu hali ham tozalagan, chunki u uylanmagan. Jonim o'ynamani jonim, jonim o'ynamani jonim, jonim o'ynamani jonim, jonim. Archa archa jon archa, atrofingda necha, atrofingda aylanib freestyle qilamiz barcha. Archa archa jon archa, yaproqlaring ninacha, atrofingda aylanib gorillaechamiz barcha. Abdurazzoq o'zi archa hozir qancha? Hammalarni kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Ovoz o'zgarishga necha? Hammalarni yangi yil. Sizdan o'rganganman. Хитрая жопа sizdan o'rganganman. Notiqlik kurslaringizni bitirganda, shu. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Ustozlar assalomu alaykum Shokir aka. Yo'q, boydan beri Shokirga hamma ustoz deyapti. Nima? Ustozimiz chunki. Nimaga ustoz? Iltimos, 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 ustoz demaylar. Ne, sababi men juda ko'p narsani Shokir akadan o'rganganman. Freestyle'ni именно Sardor aka bilan Abu akadan esinglarda bo'lsa 2023-yil sahna stand-upda o'rganganman sizlardan. Ha, yo'q. Endi xo'p akalarim desam maylimi? Bo'ladi. Mana shu bo'ladi. O'sha ismim Sherdor Sadriyev. Juda uzoqdan keldim. Navoiy viloyati Uchquduq tumanidan. Prям 1000 kilometrdan kecha kirib keldim. Freestyle uchun da. Я вот так люблю рэп, вот так люблю freestyle. Hamma assalomu alaykum. Mana yonimda ustozlarim, akalarim bilan birga qilamiz freestyle, ko'rsatamiz new style. O'zbek stilda hali bunaqasi bo'lmagan. Ey, bugun armon qilib o'tiribdi uyida, bu yerga kelmagan. Nima uchun kelmagan? Chunki ular bilmagan. Hammani tabriklaymiz yangi yil bilan o'rtoqlar, hamma kayfiyatni ko'tarib, hamma yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lmasin, bo'lmasin urushlar, yaxshilik faqat oldinda. Yangi yil bilan, yangi yil bilan, yangi yil bilan, yangi yil bilan o'tgan yangi yil bilan, voy yangi yil bilan, yangi maqsadlar bilan, g'ani o'g'anim bilan yana ketyapman, chet elga yana ketaman, yana yangi yil bilan, har yili yetkazsin bizani yangi yil bilan, yangi yil bilan, Kurugimiz ko'paysin har yangi yil bilan. Yangi yilda yangilar bilanmi? Oh, o'zbek rapida ko'paydi chala reperlar, ko'payib ketgan haterlar. Ey, hozir ko'chada qarasang hamma reper, reperga bor fanat, fanatkalari hammada fan klub yuradi, hamma yoqda o'zidan rap yasaydi. Bermayman o'rnimni gap berib, beraman bor necha yildan beri tan ber, bilaman kim qancha to'ka terimdan beraman. Boshlandi man erim hali beri nari beri kilometr zo'rman deganlar egalladi o'zbek rapini asl egalari egalladi bu keladi, lekin sinmaydi haqiqatda bilaman man bitta mingtalar ripani yondiradi deganlaridan bo'laman man beraman man tezlikni sizlarni darajada eshitib bitta kezib bo'lmay bezor bermay ozor ism bu zo'r keldi sezon. Ey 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 Вообще четко. Ey ey Sherdor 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 Talanti bor Sherdor. Doim cho'tki bo'lgan, sheriga o'xshab cho'tki bo'lgan, hamma joyini yorib tashlagan Sherdor Sherdor. Оренбургом фонтанчик. Черным Sherdorom. Ey, so'rashadi mandan дерзкий stil, mana qilaman mana bu yerda slip, qana go'yoki apelsinni siqsang suvlaridan ichasan, mana дерзкий stil, дерзкий stil, mana hamma o'ylaydi дерзкий stil, lekin aslida man oddiy, samimiy insonman, bergan bu insofdan shunchaki ba'zida xohlayman battle. Ey, agressivman ichimda yonadi, qilgim keladi qatl. Ey, ey, ko'chada yomg'ir yog'sa suv to'planadi bir satl. Ey, Qatl tat belim og'rib qolganda hamma bolalarga привет, kompliment, prioritet, har tomonlama bor kotleti, soqqani yig'ib kelganda bo'ladi прям как летом. Yangi yilga yaqin kelganimda portretim yozib tushganingdan keyin bitta nafasim kupletim, lekin har bitta nafasdan chiqarganimda duplet, lekin пошёл вон bo'lib ketgan. Yo'lda ko'rishamiz atlet. Yo'lda ko'rishamiz atlet. Belim og'risa pastum keldi. Yoshimiz kattaligi bilib, faqat dorilar reklama qilamiz, tavba. Yo'q, yoshlar ham dorilar reklama qiladi-yu, lirika, reklama tam, lirika. Farmatsevtlardan ham reklama olsa bo'ladi уже прям. Serdor, yangi yilga nima niyatlar? Avvalambor, nimaga freestyle Sardor aka va Abu aka mana shuni tashkil qilib berganlarga katta rahmat aytamiz. Hamma kelolmagan reperlar nomidan uzr so'raymiz. Biz hammamiz bir-birimizni taniymiz. Kirib kelayotgan yoki kirib kelib bo'lgan yangi yil bilan bizni ko'rib turgan butun o'zbek xalqini chin yurakdan tabriklaymiz. Plan qo'yinglar, bajaringlar, yoringlar. Всё. Hammaga rahmat. Obuna, komment, подписка esdan chiqmasin. Jayda, Sherdor, jayda. Uylanmaganlar ham uylanib yoring. Salomat bo'linglar. От души. Yormasangiz hech kimdir yorib qo'ygan. Hammaga assalomu alaykum. Mani ismim Sheyx. Rostdan? Men hozir vaziyatni sal o'zgartirishga harakat qilib ko'raman. Конечно, конечно. Давай микрофон можно проверить? Наушники, да, всё. Sheyxga, давайте sheyxga поддержки qani. Yeee. Come on. Eshitilyapti? Да, Monitordan eshitilyapti. Да, четко. Ketdi, давай. Motiv. Ой. Чего? Ой. Ой. Yo! Everybody dance now. No rhythm. Nima bu? Bu nima? Oxirida Donald Duck keldi oxirida. Чисто пришел, увидел, победил, ушел такой, да? Savolim borda shu, ertalab tishingizni yuvganingiz necha marta og'zingizni chayasiz? Qizlar sizni juda ham sevadimi? Qoshimdan faqat, aka. Yo'q, sizni bu talantingizni ko'rishmabdi-da hali. Va, endi ko'ramiz, endi. Не, нельзя. Я бы хотел еще вас удивить. Можно? Зачитать? Но an'anaviy bir rep etib ko'rmoqchiman. Dunyoda не существует bunaqa til. Просто sizlarga motiv qiziq-ku, именно freestyle. Shneller, akarafeda, chanakag'no, fentro. Bitta drill bit kerak. Kaytanis, maqtaatsun, kunudar. Shuna karakato. Se, o bintu. Qanaqa, bintu. Skerfone. Sikinefone, lekin mana shunaqa gapirolmayman. Kenefone. Nikenefone baxtasaldan qopon. Mashiga deysan. Ashuni fana kanfa. Shu. Drill tabi domara keresana. Oh, drill kera amar giseri no amar giseri Hey, but you trap it down. Man, the case is wrong. But I get this bass, the truth be bummed. But the cash is slow though. I be dead, but the bass true, but the dang the test. I bet the cover drop the brain, but the cash is slow, but the listen. Oh, sabe I bought bitch warm. I be the can drop the bomb, but the computer be bam, but douche, but jig take bomb. I mean the cat the bass be sure, but the gap be the bam. Hey man, the truth is there. Don't go be the bam, bam, bass if you be bam. How man the truth be the gam? I mean the bass be sure, but the jump. I be the back at the sabe the back oh, jump the bang, the back at the come on, the be bam, bam, so but that, but you could you baby the bam, bam, the boom, the bam. How man the cash is he bam, I'm the geese. The gap be bitch we boom. I'm gonna get the gas is slow. I'm gonna get drive but so but the gas. Hey, oh so with the drop. I can take this song. Sheikh, yo, Sheikh, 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 Молодец. Брат, я сколько смог сделал. Спасибо, rahmat. Adabiy til uchun rahmat. Bu beatboxerlarni tili. Ijodingiz adabiy bo'lsin. Koinotdan qaytib kelaylik. 75 keldi. O'rtoqlar, yangi yil bilan tabriklaymiz. Sizlarga shayx bu yangi yilda nima tilaydi? Bo'lsin va cho'nchagingizda juda ham ko'p. Buni ham bo'lib tursa mayli. Qizlarga qaraganingizda har doim Rahmat, bu shayx ijodiy edi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, sizlar hammani ijodiga omad. Xudo xolisa yana katta sahnalarda ko'rishib qolamiz. Men to'xtamayman, sizlarga o'xshab oldinda yuraveramiz. O'xshab to'xtamayman. To'rttalamiz qanaqadir noodatiy, nerealniy tilda tabrik yozamiz va o'shani eng zo'r perevodini qilib bergan kommentariyaga bir bonus beraylik. Shakanafona kanafeno, chanafendo kanafanto, shkanafondo na axtin, va shaxtin, va vaqtin, va ila, va ahla. Sigiri mon bonkash. Bugun humba ta sina kina timon hum biz bondoy ba pipiska ba shoma saqtan markazi. Javob saning maraqda. Egasini. Men lekin unaqa gapim. Mahalladagilar ya masala bilan o'ynaydilar bunaqa. Raktaka tum tum tak, tak taka tum tum tak. Chakalaka laka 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 lak. Yaxshi bo'ldi, Shrek. Eng короче, nima deydi, bilmaydigan so'zimni aytdim. Doriga. Bartori me hare bosteni kafare nima. Divana harsin gine ba hasini bora hale bi gis ala malakisini berisini para gide ah disni Ma ma. Tu mama. Tu mama. Soqqa ko'proq kelib tursa. Pul bo'lsa gapiraveradimi? Ismim Anvar. Assalomu alaykum hammaga. Anvar. Tayyormisiz? Ovozingizni bundoq eshitaylik. Yaqin qoldi yangi yil. Kela qol yangi yil. Yaqin qoldi yangi yil. Kela qol yangi yil. Yangi yilda archa bizdan bir parcha she'r. She'r, parcha she'r. Yangi yil. Nanana keladi o'zi yangi yil. Mana hozir o'ynab kuladi yil. Havoga bordi. Havoga keldi yangi yil. Qorabog'im oppoq. Peshonasi yalpoq. Hassasi uzunchoq, ko'proq bering o'yinchoq, ey. Ha, nimasi uzunchoq? Hassasi uzunchoq, ey. Ko'proq bering o'yinchoq. Menga kerak money, kerak juda ko'p. Shuning uchun ishlayman, chiqmasin oftob. Pul kerak olish uchun kabrio. Pul kerak bo'lish uchun DiCaprio. Pul kerak deyish uchun farqi yo'q. Tangalarni teraman xuddi Super Mario. Ha, hozircha money yo'q. Pul hammani ichidagi dard. Pul topish ham o'zi bir san'at. Demak, men san'atkor, epliman, talant bor, ey. Okey, налоговыйda ishlamaysizmi, nima bor? Ovozim do'rillamas, man Slim Shady. Menga gaping bo'lsa come close, baby. Come close? Yeah. Close friends, baby. Come to my face. Ovozim do'rillamas, man Slim Shady. Gaping bor bo'lsa menga come close, baby. Yeah. Yomon bola emasman, man juda friendly. Yeah. Yomon bola emasman, man juda friendly. Ay, rasmlardan direktimga send me, please. Och bo'ri. Men qo'rqinchli och bo'ri. Yangi yilda men hozir kelaman. Hammanglarni sovg'alarini olaman. Yangi yilda uylarga boraman. Bolalarni sovg'alarini men olaman. Yovuzman. Sovg'alaringni men olaman. Bolalar qochinglar meni yonimdan. Qo'rqitaman, men qo'rqitaman. Tepaga yo'l yo'q, tepaga yo'l. Tepaga yo'l yo'q, tepaga yo'l. Tepada hamma to'la joylar egallangan u. Toshkentlu. Tepada qishga bo'lmasa foyda yo'q. Tepada hammani o'zida joy bor. Tepada joy bo'lsa pastga tusha qol. Tepada joy bo'lmasa pastga tusha qol. Tanka bo'lmasa tusha qol. Tepalarga chiqib ketma tusha qol. Anvar, menga repingiz siz juda yoqdi, lekin bilmayman kimni qo'yi kimga boqdi. Men sizga aytmoqchi bo'lgan ikkita gap. Iltimos ko'rib turing, faqat nima gap? Siz o'zingizni sal bosib oling. Siz o'zingizni sal pal bosib oling. Hayajonni vobsheta yo'qoting. O'zingizni bosib oling. O'zingizga kelmasiz, nima qilasiz shunaqa? Dovdirab yuraverasiz. O'shaning uchun siz o'zingizga kelmasangiz bo'lmaydi. Butun O'zbekiston xalqini yangi yil bilan tabriklayman. Hammaga omad, eshitganlar uchun rahmat. Butun O'zbekiston sizga ham rahmat deyapti. Rahmat. Kamchiliklar uchun uzr. To'xtamang, gazini bosing. To'xtamang, gazini bosing. To'xtamang, gazini bosing. Endi sizga bitta savol bor. Bittagina savol bor. Nega? Sochingiz o'zi tegiba bormi yoki o'zingiz qirib yurasizmi? Basharasi bo'lsa, men bitta ham reski. Soch olganingizda bo'lib qolarsiz-ku derski. Men bitta ko'chada yurmaysiz-ku merski. Qorong'ida yurganingizda bo'lmaysiz detski. Bratuxada nimaga? O'tib boslar qalpak, men bu gay to'xtatganda, brat, nimaga? Basharani ko'ryapsizmi? Srazu brat qo'rqadi men. Ha, ketavering, men bitta pishqo turmay. Men bu qizillarda yurmay. Chorrahada zam bilib bilmayman, mashinam qorayni ko'ryapsizmi? Mana shunaqa bo'ladi. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat, hamma kelganlarga, vaqtini ajratib uzoqlardan kelganlarga. Bugun bizda mana shu prednovodniy kunlarda biz bilan vaqt o'tkazib, birga vibe'da bo'lganlar. Shunga hamma mana shu kelganlarga rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, umringiz uzoq bo'lsin, baxtli bo'linglar. Yangi yil bilan! Yana nima gap? Nima gap? Yana nima gap? Hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar.